Bilasizmi jannatda nimalar bor? Nimalar yo'q? Kasallik yo'q, kiyimlarda chirib ketishi yo'q, o'lim yo'q, qarilik yo'q, abadiy yoshlik, ichi tashi ichidan ko'rinib turadigan xonalar, ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan ne'matlar, ovozi musiqa bo'lgan ohu ko'z hurlar. Salqini kengligi 100 yillik masofaga teng bo'ladigan daraxtlar, uzunligi, kengligi 60 mil bo'lgan chodirlar, tinimsiz oqib turadigan daryolar, sutli daryolar, asalli daryolar, may sharobli daryolar, baland qasrlar, mevalar yaqin bog'lar, ko'tarilgan so'rilar, tizib qo'yilgan qadahlar, terib qo'yilgan yostiqlar, to'shab qo'yilgan gilamlar, xursandchiligi mukammal bo'lgan joy, shodligi ulkan bo'lgan maskan, xushbo'y hidlari 500 yillik masofadan kelib turadigan joy, vasfi ulug', Allohning diydori ko'riladigan joy jannat. Jannatga kiramanmi, kirmayman, birodar? Shafoat bor. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning shafaatlari. Xato qildingiz, jazo tezda keldi. Isrofga kirdingiz, tezda faqirlik keldi. Kibr qildingiz, xor bo'ldingiz. Bilingki, Alloh sizni yaxshi ko'ribdi. Yunus alayhisalom Allohning iznisiz qavmini tashlab chiqib ketdi. Darrov musibat keldi. Darrov keldi. Sahobalar payg'ambarimiz aytgan joydan tushib ketdi 50 ta kamonchi. Darrov musibat keldi. Alloh yaxshi ko'rgan bandasidan xato sodir bo'lsa, darrov musibatni berar ekanki, to'xta banda, qayt. Meni eshigim oldiga kel. Hozir siz bilan biz hayotimizni gul davridamiz. Qo'limizdan har qanday ish keladi. Mana shunday kuch-quvvatga to'lgan paytda, qo'limizda dunyo bor paytida, bilagimiz quvvatda turgan paytda, gunoh maqsiyatdan ehtiyot bo'lib, sinov imtihondan o'tsak, albatta Parvardigorning diydoriga yetishamiz. Va mana shu yo'lda yurmasdan zalolatni tanlaganlar ham, ular ham o'ladi. Zolim ham o'ladi, mazlum ham o'ladi. Pul hal qilmagan narsani katta pul hal qiladi. Bu bo'ladi e'tiqod. Kechirib qo'yasan. Hozir aytganimizda bitta guruch tomog'ingga turib qoladi, nafas olayotganingda. Bo'ladi, haliga oshtob qilganingizda bitta guruch o'tib ketib qoladi. Burningizdan tushadi bitta guruch. Bilasizmi nima bo'lishingizni? Birodar, bunaqa guruchdan millionlagan donasini yeyapsan. Alloh xohlasa, shu guruch seni o'ldiradi. Shuning uchun ojizligini his qiling.